assalomu alaykum do'stlar sizlar bilan IT vanus. do'stlar bugundan boshlab virtualizatsiya darslarini boshlaymiz do'stlar demak bugungi birinchi darsimiz virtualizatsiya nima va u qanday ishlaydi demak do'stlar bu darslar to'plamini qilishimdan maqsad ah, bundan keyingi darslarda biz albatta virtual tizimlardan foydalanishni boshlaymiz sababi birorta dasturni o'rnatmoqchi bo'lsam yoki bo'lmasam nimandur ish qilmoqchi bo'lsam aynan shu operatsion tizimni ko'rsatib o'tishim ozgina noqulay tug'diryapti shuning uchun alohida bitta virtual tizim qilamanda aynan shu yerda ko'rsatib o'taman undan oldin birinchi bo'lib men sizlarga virtualizatsiya haqida darslar qilishim kerak bo'ldi shuning uchun bu darslar to'plamini boshladim do'stlar demak boshladik demak virtualizatsiyaning asosiy maqsadi nima ekan bu apa, bu apparat mavjudligini simulyatsiya qilish uchun dasturiy ta'minotdan foydalanish ushbu kuchga kuchli g'oya bitta jismoniy kompyuter tizimida bir nechta mustaqil kompyuter tizimini ishga tushirishga imkon beradi ya'ni bu g'oyada bitta kompyuterda bir nechta kompyuter parallel ravishda ya'ni windows parallel ravishda ishlaydi demak g'oyasi tushunarligi bitta kompyuterda bir nechta operatsion tizim u parallel ishlaydi xohlasa linux bo'lsin xohlasa windows xohlasa macos bo'lsin farqi yo'q demak bir vaqtni o'zida parallel ravishda ishlaydi buning uchun bizga virtual tizimlarni ishga tushirib beradigan dasturlar kerak bo'ladi demak ular <coughs> nima qiladi ular kompyuterning qurilmalarini ular misol uchun azusini yoki bo'lmasam xotirasini yoki protsessorni imkoniyatiga qarab ularni bo'lib bo'lib bir biridan alohida yaxlit qobiq oladi aynan shu qobiqda operatsion tizimni tashqi operatsion tizimga xalaqit bermaydigan tarzda hosil qiladi albatta buni dastlab davomida sekin sekin ko'rib boramiz mana bu yerda virtualizatsiya turlari bor demak asosiy bu yerda boshqa turlari ham bo'lishi mumkin men asosiylarni keltirib o'tdim hyper hyperv microsoft kompaniyasining dasturi hisoblanadi bu hyper hyperpi xudo xohlasa windows server dastlab to'plamini o'tganimizda ko'rsatib o'taman buni hozir o'tmaymiz aynan bu daslar to'plamida virtual bok bilan bmw von ko'rib chiqamiz do'stlar birinchi virtual boksdan boshlaymiz keyin vmw work boshlaymiz demak do'stlar virtual bok oracle kompaniyasiniki ekan mana bu vmw workstation aynan vmwe workstation kompaniyasining mahsuloti hisoblanadi bu kompaniyaning mahsulotlari juda judayam ko'p <coughs> albatta bu mahsulotlar ba'zi birlari pulli ba'zi birlari bepul taqdim etiladi albatta bepullarini darslar davomida sekin sekin ko'rib boramiz do'stlar aynan min, men men ham shu mana shu kompaniyani mahsulotlarini juda ham yaxshi ko'raman aynan shu sohani men virtual tizim ya'ni serverlar bilan ishlashni o'zimni asosiy yo'nalishim deb bilaman demak buning yani afzalliklari nimada ekan bitta serverda bir nechta operatsion tizim va ilovalarni ishlatish imkoniyati demak sizda de bitta kompyuter borda parallel ravishda uni uchta qilsangiz demak bu albatta sizga uchta operatsion tizimni imkoniyatini beradi ikkinchisi kam sonli serverlarni ishlab chiqarish quvvatini sezilarli darajada oshirish uchun qurilmalarning konsolidatsiya qilinishi e rivojlanishi yoki bo'lmasam mustahkamlanishi yoki bo'lmasam qo'shilishi deb tushunsak bo'ladi demak kam sonli serverlar bo'lsa bularni ko'proq qilib ishlatishimiz mumkin deyapti demak bitta serveringiz bo'lsa o'n ikkiga bo'lsangiz albatta sizda ikkita server hosil bo'ladi demak axborot texnologiyalarining umumiy xarajatlarini ellik foiz va undan yuqori miqdorda kamaytirish hozirgia aytib o'tganimdek sizda bitta server bo'lsa uni misol uchun to'rt ming ogan bo'lsa siz endi siz uni uchta yoki to'rtta server qilib ishlatishingiz mumkin axborot texnologiyalari muhitini muhitlarini boshqarish jarayonini tezlashtirish va mustahkamlash yangi dasturiy ilovalarni rivojlantirish va xizmat ko'rsatish deyapti ya'ni sizda qanaqadir dastur bo'lsa aynan shu virtual tizimlarda aynan shu dasturlarni ishlatib test qilib ishlatib ko'rishingiz mumkin bu ham bitta virtualizatsiyaning qo'shimcha imkoniyati bo'ladi keyingisi virtual mashinalarda fizik jihatdan mavjud bo'lmagan qurilmalarning ham emulyatsiyasini hosil qilish imkoniyati va fizik resurslardan tejamkor foydalanish deyapti demak <coughs> tejamkor ravishda foydalanishimiz mumkin ekan ya'ni misol uchun sizda hmm, qandaydir tizimingiz borda sizni serveringizda o'n olti gegabayt a'zosi bor lekin sizga ana shu tizimimiz uchun sizga to'rt gegabytli a'zo yetadi qolgani ortiqcha bo'lyapdi demak bu yerda siz agar virtual tizimdan foydalanganingizda de, demak 4 GB bo'lsa 16 GB bo'lsa, 4 ta qo'shimcha ya'ni yana qo'shimcha 3 ta operatsion tizimda foydalanib har biriga 4 a'zodan berishingiz mumkin demak bu yerda tejamkorlikdan foydalanish bo'lyapti do'stlar tushunarli mana bu yerda logolarni ko'rishingiz mumkin mana bu Oracle kompaniyani virtual Hyper-V va mana bu VMware Workstation bo'ladi mana bu yerda ko'rishimiz mumkin demak mana bu yerda bitta server deb olsak bu ubuntu hisobida ko'rsatyapti albatta xudo xohlasa virtualizatsiya darslarimizdan keyin linux darslarimizni ham boshlaymiz yoki ubuntu yoki bo'lmasam debian distribyutordan boshlab demak qaranglar sizda de, misol uchun o'n olti yadrni prosessor bo'lsa o'n olti gegabayt xotira bo'lsa va to'rt gigabayt disk bo'lsa albatta buni siz misol uchun uchta uchta operatsion tizim qilmoqchi bo'lsangiz siz buni bo'lishingiz mumkin o'n olti gegabayt demak uchdan bo'lsangiz ozgina to'g'ri kelmay qoladi misol uchun yetti bo'lsa olti bo'lgan taqdirda ham misolc bittasiga ikkitasiga olti bersangiz qolganiga kamroq bo'lib qoladi demak misol uchun uchta bo'ladigan bo'lsa o'n ikki gegabayt o'n ikki ad desangiz har <laughs> birida to'rt yadrniy to'rt yadrniy bo'lib uchta işte komputer bo'ladi azoni ham xuddi shunday uchga bo'lasiz demak sizda de, har birini uchga bo'lgan taqdiringizda sizda işte, uchta operatsion tizim hosil bo'ladi demak bu yerda siz endi sentosdan va yana sentosdan yoki yana sentosdan uch xil işte, operatsion tizimdan foydalanishingiz mumkin virtualizatsiya dasturi orqali do'stlar to'g'ri <coughs> end mana bu yerda sizda mana buni imkoniyati bo'lmaydi katta anaqa bo'lmaydi lekin sizda siz uchun yetarli darajada bo'lishi mumkin misol uchun sizda endi o'n ikki adrni bo'lsa sizda mana bu yerdagi windows to'rt ядрniy bo'lib qoladi tushunarli yaxshi mana bu yerda ham bitta serverdan hozirgi paytda juda ko'p deyarli hamma serverlar virtualizatsiyadan foydalanadi sababi aytib o'tdim afzalliklari juda yam ko'p mana bu yerda eski say misolda ko'rsatilyapti xudo xohlasa eski darslarimizni ham o'tib o'tamiz do'stlar demak bitta serverda uchta operatsion tizim hosil qilinyapti tushunarli e do'stlar xudo xohlasa keyingi darsdan virtual box dasturini da o'rnatib uni ishlatib ko'rishni boshlaymiz do'stlar demak do'stlar bugungi dars shulardan iborat edi hammaga rahmat sog' bo'linglar